O'zbekiston bilan viza biroz qiyinroq edi. Hozir ozgina yaxshiroq bo'lgan munosabat, diplomatik munosabatlar yaxshi bo'lgani uchun bordi keldilar. Bor shirkati bor odamlar, buyoqdan O'zbekiston shirkatlari bilan aloqasi bo'lgan odamlarga da'vatnoma kelgandan keyin bu yerdan Mazor Sharifdan viza beradi. Oldin shu ediki, bir Tolibon kelganday bir ozgina qiyinchilik shu ediki, viza bo'lgan odam ham, vizasi bor odam ham biroz nima toki bir moshin bo'lmasa yo samolyot bo'lmasa to O'zbekiston aerotonidan o'tolmasdik. Endi bu tijorat ishlaringiz uchun qanchalik muhim? Ancha muhim. Biza oldin bir masalan agar Kobuldan uchaman desangiz, bir Toshkentga uchaman deganda bizga kamida 700-800 dollarga tiket olar edik. Haftaga bir kun parvoz bor edi. Hozir endi bemalol to'g'ri nimadan hayratondan boramiz shu adabimizga. Bemalol benzin xarajati yo'q, bir moshinda kirasimini o'tamiz, boramiz, ishimizni qilamiz, Toshkent boramiz yo Termiz boramiz, Samarqand boramiz, qayerga borsak shu adabga borganda buncha qiyinchiliklar yo'q, alhamdulillah ko'p yaxshi bo'lgan munosabat. O'zbekiston Afg'oniston munosabatlari tijorat bo'yicha alhamdulillah ko'p yaxshi. Bir muddat vizalar mahdud bo'lib qoldi. Siz aytdingiz qiyinchilik topildi. O'sha paytlar mexanizm qanday edi? Mana shu telefondan orqali u yoqda Toshkentda masalan sheriklarimiz bor edi, o'zbekistonlik partnyorlarimiz sheriklarimiz bor edi, tanish bilishlarimiz bor edi, Afg'onistondan o'zimizda yigitlar bor edi, bular bilan ishimizni qilib turardik ular orqali. Qanday suhulatlar xohlaysizlar? Xohishlaringiz nimada? Xohishlarimiz bizni O'zbekiston davlatidan ham shuki tojirlarga biroz yaxshi suratlar, bundan ham ko'ra yaxshiroq suratlar qilib bersalar. Afg'oniston katta bozor bu, bilasizki Afg'oniston O'rta Osiyoda bir katta bozor, hamma narsa Afg'onistonga kerak. O'zbekistonda ba'zi narsalar Afg'onistonga juda ham arzon tushib keladi. Afg'onistonda tojirlarga biroz yana ham shu sharoiti vizani osonroq bo'lsa bundan ham yaxshiroq bo'lar deb o'ylayman. Ikki davlatni o'rtasiga xalq ham biroz rohatlanadi, chunki Afg'oniston xalqi ham u yerga borsa kelsa. Butunlay cheklov ko'tarilmagan, shundaymi? Ozgina muammo hozir ham bor. Unda butunlay cheklov ko'tarilmagan. Uncha ko'p emas, azroq bor. Inshaalloh u ham umid qilamizki O'zbekiston xalqi, O'zbekiston davlati bu boraga bir ozgina xalqqa ko'mak qilsalar, yordam bersa tojirlarga bilxusus. Tolibon hukumati tomonidan qanday suhulatlar keltirilgan? Oldinroq bir ancha qiyinchiliklarga nima edi shu mahsulot borasida biraz ko'tarib oldik, mol-mosul borasida. Keyin bular hozir yaxshi bo'ldi, bular ham endi nimalarni xarajatlarni kam qilyapti. Alhamdulillah bunda rishvasitonlik yo'q, o'sha poraxo'rlik yo'q, o'rtadan yo'qolgan, ya'ni vositabozlik yo'q. Bu Afg'onistonda hukumati ham ancha nima yaxshi qilgan bu bir yil ichiga ancha suvilatlar kelyapti. Hozir bular ham anchagina nima qilib shu tijorat bo'yicha ko'p jiddiy tavajjuh qilyapti. So'nggi vaqtlarda tijoratlaringiz rivojlanayapti, shundaymi? Ancha yaxshi bo'lyapti, rivojlanyapti. Bir qiyinchilik, bir siqinti bor bizga. Hozir shu masala bank bizdagi ancha nima bo'lyaptida, shu pul o'tkazish boradiga bank orqali bizdagi ancha ozgina qiyinchiliklar bor, boshqa yaxshi ishimiz. Endi oldin bor edi bizda masalan bir kompaniya 100 000 dollar o'tkazarday bo'lsak, buni 100 000 dollarni 150 dollar bilan dunyo bank orqali o'tkazardik. Hozir bu endi shaxsan havola bilan ketyapti, havola tarqidan ketganga bu ancha xarajati ko'proq bo'lyapti. Jamhuriyat davrida banklar ochiq edi. Bizda bank tarqidan masalan 100 000 dollar yuborganimizda bizda 100 000 dollarga 150 dollargacha berardik. Hozir shu pulni bizda ko'proq beramiz, ya'ni 150 dollar emas, taqriban 600-700 dollar beramiz shu pulga.